Siz u biz yashaydigan yer sharidagi yovvoyi tabiat yaratganimiz tomonidan shu qadar g'aroyibotlarga to'la qilib yaratilganki, bu g'aroyibotlarni yaqinroqdan anglay boshlaganingizda hayratdan yuragingiz jo'shib, yoqangiz qayerda ekanligini ham izlab qolasiz. Ko'rib turganingiz hammaga qiziq kanali esa yovvoyi tabiat undagi g'aroyib jonzotlarning hayoti bilan yaqinroq tanishishingiz uchun qo'ldan kelganicha bir-biridan qiziq ma'lumotlari videolavhalarni e'tiboringizga havola etishni o'zi uchun maqsad qilgan. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Ayni daqiqalarda ko'rayotganingiz hammaga qiziq kanali va bugungi videoroligimiz orqali yovvoyi tabiatda yashovchi jonzotlarning g'aroyib xususiyatlari haqida biroz ma'lumotlar berishni o'zimizga maqsad qildik. Videoroligimiz boshidan bir dona like bosib, uni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etamiz. Chunki bugungi sizga berayotgan ma'lumotlarni siz hali boshqa hech qayerda eshitmaganingiz aniq. Qani unda ekranlaringizga yaqinroq joylashib oling. Biz esa videoroligimizni boshladik. Ushbu videolavhada ko'rib turganingiz manzarani ko'pchiligimiz internet tarmoqlari orqali ko'rib, bu yerda nima bo'layotganini anglay olmasdan savollar girdobiga sho'ng'iganmiz. Birinchi bora ushbu videolavhani ko'rgan har qanday insonning xayoliga albatta bir baliq og'zidagi o'ljasi bilan yer ostidan chiqib, ikkinchisini qornini to'yg'azish uchun unga og'zidagi o'ljasini yedirmoqda degan xayol kelishi aniq. Lekin bu haqiqatda shunaqami yoki bu yerda boshqa biror bir sir yashiringanmi? Siz nima deb o'ylaysiz? Aziz Zukko tomoshabin, albatta fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Biz esa o'zimiz ega bo'lgan ma'lumotlarni sizlarga yetkazamiz. Internetda bunaqangi lavhalar tarqalishi bilanoq olimlar darhol baliqlarning bunaqangi g'alati xatti-harakatlarini o'rganishga kirishib ketishdi. Va ularning aniqlagani xuddi men kabi sizni ham hayratga solishi aniq. Bu videolavhalarda baliqlar do'stona bir-biriga uzatayotgan ilon baliq emas, aksincha o'sha baliqlarning o'zi o'lja. Ey yo'g'e, qanaqasiga deb qiziqyapsizmi? Unda biz aytamiz. Yovvoyi tabiatda yashovchi ilon baliqlarning aksariyat qismi ovda yoki o'zini himoya qilish uchun dahshatli tok bilan qurollanganini siz u biz eshitganmiz. Shu sababdan ham ularni tokli baliqlar nomi bilan ham atashadi. Yaratganimizning chevarligiga hamdu sanolar bo'lsin. Ushbu baliqlarda 3 xil turdagi tok miqdori mavjud bo'lib, birinchisi o'ljasining qayerda ekanligini aniqlash uchun biroz kichikroq voltli, ikkinchisi esa ovdan oldin o'ljaga biroz ta'sir o'tkazib, uni shokka tushirib qo'yish uchun o'rtacha voltli, uchinchisi esa dahshatlisi, biror bir kattaroq yirtqich yoki biror bir inson hujum qilganida o'zini himoya qilish uchun ishlatadigan o'ta kuchli voltli qismlarga bo'linadi. Ko'rib turganimiz ushbu videolavhalarda esa olimlarning fikriga ko'ra tokli baliq ulkanroq baliqlarning yoniga kelib o'zining o'rta miqdordagi tok manbaini ishga soladi va buning yordamida ularni go'yoki zombiga aylantirib qo'yadi. Va bemalol ularning og'zidan kirib o'ziga kerakli miqdordagi qonni so'rib bo'lgach, ushbu baliqning ichidan turib, yaqinroqda joylashgan boshqa bir baliqni ham shok holatiga tushirib, o'zingiz ko'rib guvohi bo'layotganingizdek, ikkinchi o'ljasining og'ziga kirib ketadi. Yetarlicha oziqlanganidan so'ng esa dahshatli tokli baliqlar o'ljasini tark etishadi. Olimlarning ushbu aniqlagani haqiqatga qanchalik yaqin, yolg'iz yaratganga ayonu, lekin agar haqiqatda shunaqa bo'ladigan bo'lsa, hayratdan yoqa ushlamaslikning aslo iloji yo'q. Endi esa do'stlar, siz bilan birga Shimoliy Amerika tomonlarga ham biroz sayr qilsak. Chunki bu yerdagi daryolarda g'aroyib baliqcha hayot kechiradi. U xuddi qadimgi Misrliklar piramida yiqqanlari singari daryo ostidagi eng chiroyli toshlarni to'plab, ulardan xuddi piramidaga o'xshash ulkan bir o'ziga xos piramida qurishga astoydil bel bog'lagan.
Bu baliqcha xuddi boshqa qiladigan ishi yo'qdek, ertalabdan kechgacha toshlarni bir joyga to'plash bilan ovvora bo'ladi. Uning toshlarini o'g'irlash uchun kelgan boshqa shunaqangi baliqlardan esa u o'z binosini joni evaziga himoya qiladi. Nega bu baliqcha o'zini bu qadar qiynab, toshlarni bir joyga to'playdi degan savol sizni ham qiziqtiryaptimi? Unda videoroligimizni davomini tomosha qiling. Gap shundaki, bu turdagi baliqlarning urg'ochisi qo'shilish davrida faqatgina eng chiroyli toshlardan ulkan piramida yasay olgan erkaklarining yasagan tosh to'plamiga kelib tuxum qo'yishadi. Va ayni shu paytda jasoratli quruvchi urg'ochisi bilan qo'shilib, uning tuxumlarini urug'lantirish baxtiga muyassar bo'ladi. Ko'rib turganingiz esa Tinch okeani. Bu yerda sodir bo'ladigan voqea bir vaqtning o'zida sizni dahshatga solib, kulgingizni qistashi ham aniq. Gap shundaki, ushbu okean tubida suv bodringi nomi bilan ataluvchi, okean tubidagi har xil chiqindilar bilan oziqlanuvchi, o'ziga xos dahshatli ko'rinishga ega mahluqlar yashaydi. Va bu mahluqlar, sizga biroz qo'polroq bo'lsa ham aytamiz, burnidan emas, balki orqa teshigidan nafas olishadi. Suv bodringi bilan birga ushbu okeanda yana qonxo'r karpus nomini olgan ilon baliqlar ham mavjud. Va tabiatan o'ta shilimshiq bo'lgan bu baliqlar bechora suv bodringining orqa kavagidan kirib, u yerni o'zlari uchun uy qilib olishadi. Va qarangki, hattoki urg'ochisini ham bu yerga olib kelib, u bilan qo'shilib, bechora suv bodringining ichida tuxum qo'yib ko'payishadi. Nafaqat ulkan ilon baliqlar, balki ularning endigina dunyoga kelgan zurriyodlari ham bechora suv bodringining ichki jinsiy a'zolarini yeb kun ko'rishadi. Ko'pgina holatlarda bunaqangi qonxo'rni o'zining tanasiga kirib olishiga yo'l qo'ymaslik uchun suv bodringlari qonxo'r karpusni ko'rishganida orqa qismini mahkam qisib, ularni kirishiga yo'l qo'yishmaydi. Lekin qarangki, qonxo'r karpuslar ham tabiatan o'ta puxta bo'lib, ular ingichka dumini suv bodringining orqa teshigiga tiqib, bu bilan ularni nafas olishini to'sib qo'yishadi. Kislorod yetishmaganligi tufayli o'z-o'zidan suv bodringi orqa teshigini ochib, nafas olishga harakat qilganida esa, o'zingiz ko'rib turganingizdek, qonxo'r karpus suv bodringining ichiga kirib oladi. Endi esa do'stlar, keling, suv ostidan chiqib, Misr sahroliklariga ham siz bilan sayr qilsak. Bu sahrolarda havo harorati shu qadar baland bo'ladiki, bunaqangi jaziramada oziq-ovqat topish ham ayni muammo. Ushbu ko'rib turganingiz mitti qushcha ham har qanday ko'ringan o'ljaga hujum qilishga tayyor. O'zingiz ko'rib turganingizdek o'ljani topib, unga hujum qilganida esa bechora qushchaning o'zi zaharli ilonning o'ljasiga aylanib qoldi. Siz ham xuddi bizga o'xshab, yo tovba, bu qanaqasiga deb qiziqayapsizmi? Unda biz sizga ham buning sababini aytamiz. Aslida bechora qushcha o'rgimchakni ko'rib hujumga o'tgan yerida hech qanaqangi o'rgimchak yo'q edi. Yaqindagina olimlarning aniqlagani, faqatgina ushbu sahroliklarda shaqildoq ilonlarga o'xshab ketadigan o'ta g'aroyib ilon hayot kechiradi. Uning dumining so'ngida xuddi o'rgimchakka o'xshab ketadigan qismi mavjud bo'lib, undan esa bu dahshatli ilonlar xo'rak sifatida juda yaxshi foydalana olishadi. Aziz do'stim, agar siz hayotda meni biror narsa bilan hayratga solish juda ham qiyin deb yurgan bo'lsangiz, unda yaratganimizni ushbu ilonga bergan mo'jizasiga bir qarang va albatta taassurotingizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Biz esa siz bilan sayohatimizni Avstraliya cho'lliklarida davom ettiramiz. Chunki bu hududlarda ham sizni avvalgilardan kam bo'lmagan holatda hayratga sola oladigan ajoyib kaltakesak istiqomat qiladi. Moloh nomi bilan ataluvchi bu kaltakesaklar Avstraliya cho'llarida kamdan-kam yog'adigan yomg'ir vaqtida yaqinroqdagi ko'lmakka kelib, unga oyoqlarini suqishadi. Va qarangki, uning oyoqlaridagi o'ziga xos hujayralar
xuddi machalka singari suvni o'ziga singdirib, suv asta-sekin uning tomog'iga qadar ko'tariladi va bir vaqtning o'zida bu mahluqchalar atrof-muhitdan bo'ladigan xavf-xatarni nazorat qilib, shu bilan birga chanqog'ini qoldirish baxtiga ham muyassar bo'lishadi. Do'stlar, biz avvalroq ko'rsatgan o'rgimchak dumli ilonlar va moliqlar haqidagi ma'lumotlar sizga juda qiziq bo'lsa, kanalimizdagi yuqorida chiqib turgan videorolik orqali bu haqida ko'proq bilib olishingiz mumkin. Aziz kanalimiz kuzatuvchilari, bugungi videorolik orqali biz ko'rsatgan va siz ko'rgan mavjudotlarning qaysi biri ko'proq sizning hayratingizga sabab bo'ldi? Iltimos, bu haqda ham kommentariyada yozib qoldiring, chunki bu biz uchun juda ham qiziq. Va yana agar sizga shunaqangi videoroliklar ma'qul bo'lsa, bu haqda ham kommentariyada albatta fikr bildiring. Biz esa ko'proq shunaqangi videolarning sizning e'tiboringizga havola etishga harakat qilamiz. Hozircha esa keyingi videoroliklarimizgacha sihat salomat bo'lishingizni yolg'iz yaratgan Allohning o'zidan so'rab, siz azizlar bilan xayrlashamiz. Hammaga qiziqda qoling. Bundan da qiziq ma'lumotlar hali oldinda.